Payg'ambarimiz alayhissalom Hazrati Alidan so'radilar: "Ali, meni ko'proq yaxshi ko'rasanmi, Allohnimi, Fotimanimi, bolalaringnimi?" Hazrati Ali: "Hammangizni yaxshi ko'raman, yo Rasululloh", deganlarida Payg'ambarimiz alayhissalom: "Ey Ali, bir qalbda shuncha sevgi bo'lishi mumkinmi?" Hazrati Ali ilmning eshigi bo'lishiga qaramasdan javob bera olmadi. Ijozat istadi. Uyga kelganlarida parishon holatlarini ko'rgan Hazrati Fotima sababini so'radilar. Hazrati Ali tushuntirdilar. Dedilarki: "Borib otamga ayting. Allohni ruhim bilan, payg'ambarini qalbim bilan, Fotimani nafsim bilan, bolalarimni shafqatim bilan sevaman." Payg'ambarimiz alayhissalom bu javobni eshitib, tabassum qilib shunday dedilar: "Ey Ali, keltirgan guling payg'ambarlik daraxtidan uzilgandir. Javobingdan Fotimaning hidi kelyapti."